Traktorni pogan qilsa pension qilgan kiramdi, kelmamdi do'stlar. Shu to'g'riliq bir inkas rayonida fikringlarni o'tirgan bo'lsanglar. Tünegima yo'l yo'sini pogan qilgan, traktorga pogan bekor ekan. Bu qancha pogan qilsa shuncha ko'kirib maqalama. Mavu pogan qilgan, mavu qilmagan. Buncha ishlarni hamda Remninchi ustam chaqirib kelib qilishga go'ngitamay ekan. Buni ish bo'lmasa 3-400 kilo qilgan, uning gram olgan bini oldi ekanmiz. O'zimizni qilib olsak hamda bir nanchisi pokiz turdi ekan traktor. Ikkinchisi o'qib qolsa, burunqi asli sir o'zayini keldi ekan ham. Bu sirlashning o'rni yo'q ekan. Bugun kiyim kechakka qolamanglar, taqdir qilmazg'im qolamanglar. O'zimiz yaxshi ko'rgan tumaylar bo'lgandan keyin deb bir xil bir rangga kirgizdi deb qilyapmiz. Buni sirchashimdoq do'stlar. Ya'ni men sirchi qoqshi deb qilmanglar. Meshaga shu larni sukaplankan shu poganchida pogan qilib olsaklar shundoq bir ranglik bo'ldi ekan. Bu traktor ham tigida yaxshi-ku. Mush 7 yoshni 70 yoshgacha hamma odam yaxshi deyotgan traktor. Buni bizmi yaxshi deymiz? Biz shu Go'zal Sulqon bilanmi? Mush jinkolar haqiqatan yaxshi deb burun tortib maqtab qo'yotgan. Endi ma traktoring do'stlar. 2014 yil 6 oy zavoddan chiqqan. Mush traktorga ehtiyojingiz bo'lib qolsa, motor benzin holatlari zavod holatda. Bir taldan yurgan bir o'tib bizni qo'shaman desa qo'shib olib kelsanglar, bir muvofiq pulga bersak bo'ldi. Mana hamda motor bo'lamdi. Ay. Benzin bo'lamdi, ichillar bo'lamdi, shunda muzdek tug'an. Mush Jondirning eng oliysini haydaydi, mushu. Tokio bag'ini haydamay, Mayu bag'ini haydaydim dedi do'stlarga. Bekroq moskvamdagi deb o'yladim. Meni pogan qildik hozir. Ham meni pogan qilamiz. Ham sizlar yarg'idek pokiz qilmoqchi bo'ldik. Nima qilaman? Miyamida o'ngib ketgan. Mishanim pogan qilsa, qashning o'sha echildi. Shunlar uyanglardi bor, mushuna Jondir traktorni qilib qolsa, bekor yurgan uni pogan qilib qo'yinglar. Bek o'may qilib qolsa, mush pogan qilgan oson bo'ldi deb qilib qolsang, misha kelsang bo'ldi. O'rnimizda har xil traktorlar bor. Har xil har yangi traktorlar bor. Mayli Jondirlar, mayli Dongfang ulam, har xil traktorlar bor. Traktor olsam bo'ldi, almashtirsam bo'ldi, degan do'stlar qilib qolsa, udilmang, gap qilaveringlar. Yoki 166 99 99 59 59 telefon sanaldi. Rahmat.